Assalomu alaykum, aziz vatandoshlarim, qadrli yurtdoshlarim. Qanday, sog'u salomatmisizlar? Sizlar bilan yana o'z video profillarim orqali ko'rishib turibmiz. Sizlarga yangi yozgan she'rlarimni ikkita uchtasini o'qib eshittirmoqchiman. Menda ozgina charchoqlik sababli avvalambor sizlardan uzr so'rayman. Ba'zi joylarda adashib, xato kamchiliklar qilib qo'ysam, avvalambor sizlardan uzr so'rayman. Sizlarga "Sallohasi esingdami" degan she'rimni o'qib, qo'shiq qilib aytib bermoqchiman. Iloji boricha, qo'ldan kelgancha o'zinglar eshitib bir fikr bildirasizlar degan umiddaman. Bizlar o'ynab qo'yishgandik, 18da sevishgandik. O'sha damda yetishgandik, fasli bahor esingdami, fasli bahor esingdami? Lola gullari tergan edim va keltirib senga, va keltirib bergan edim. Endi mana afsus yedim, fasli bahor esingdami? Endi mana afsus yedim, fasli bahor esingdami? Ko'p va'dalar bergan edik, hayollarga cho'mgan edik. Endi mana ayro ketdik, fasli bahor esingdami? Endi mana ayro ketdik, fasli bahor esingdami? Kulib menga sen boqarding, bu ko'ngilga sen yoqarding. Endi mana abgor etding, fasli bahor esingdami? Endi mana abgor etding, fasli bahor esingdami? Va'da vafo etmading-ku, sen ham baxtga yetmading-ku. Va'da vafo etmading-ku, sen ham baxtga yetmadingmu? Xayrlashib ketmading-ku, fasli bahor esingdami? Xayrlashib ketmading-ku, fasli bahor esingdami? Endi qalqir ko'zda yoshim, zaharmidi ichgan oshim? Endi qalqir ko'zda yoshim, zaharmidi ichgan oshim? Omon bo'lsin aziz boshim, fasli bahor esingdami? Omon bo'lsin aziz boshim, fasli bahor esingdami? Biz uchrashdik 18da go'zal oyning etagida. Bording, berding azob yetadida, fasli bahor esingdami? Berding azob yetadida, fasli bahor esingdami? Fasli bahor esingdami? E'tiboringlar uchun rahmat. Mo'min Umurzoq, 2025 yil 6-oy 1 числоda yozildi bu she'r. Endi sizlarga mana yoz, bahor fasli bilan xayrlashib, yoz fasliga ham kirib qoldik. Shu munosabat bilan ilhom kelib, "Yoz fasli" degan bir she'r yozdim. Sizlarga shuni ham o'qib eshittirmoqchiman. Mevalar g'arq pishmog'i uchun kirib keldi yoz fasli shoshib, quyosh ko'kda nurlarin sochib, qarshi oldi quchog'in ochib. Bozorlar ham to'ldi mevaga, olib boring. Uni bevaga yoz faslida to'yib yeb oling, uy to'ldiring meva chevaga. Yoz faslida pishmagan hatto pishib ketar hattoki mato. Robbim bizga bu noz ne'matni yeb to'y deydi bu odam ato. Yoz kelgani soz bo'lsin bizga, uyimiz to'lsin bu o'g'il qizga. Aytar so'zim birgina sizga, tinchlik bo'lsin biz baxtimizga. Har vaqt serob bo'lsin noz ne'mat, haqqu taolo bizlarga ummat. Boshga aslo kelmasin kulfat, ona yerimiz qilsin muruvvat. Yoz faslini soz o'tkazaylik, mevasiga bizlar to'yaylik. Bog'-rog'larda chaqchaqlashib biz chin yurakdan suhbatlashaylik. Har faslni o'z gashti bordir, Robbim bizga u madadkordir. Kimlar to'kin kunlarga zordir, o'zbegimda yoz fasli bordir. Mo'min Umurzoq 2025 yil 6 oy 2 chislada yozildi bu she'r. Endi sizlarga yana bitta ota haqida ilhom kelib, otam haqida bir she'r yozdim. Sizlarga shuni ham qo'ldan kelgancha qo'shiq qilib aytib bermoqchiman. Ota degan she'r bu. Otamni joylari jannatda bo'lsin, oxiratlari obod bo'lsin. Shundan bir ilhomlanib bir she'r yozdim. Shuni sizlarga qo'ldan kelgancha ashula qilib aytib bermoqchiman. Ota. Katta qildingiz boshimni silab, Xudoyimdan siz umr tilab. Katta etdingiz boshimni silab, Xudoyimdan siz umr tilab. Boqdingiz ey siz yalab yulqab, nechuk tushim kirmaysiz ota. Holing ne deb so'ramaysiz ota. Nechuk tushim kirmaysiz ota. Holing ne deb so'ramaysiz ota. O'zgalardan kam qilmadingiz, yomg'irlarda nam qilmadingiz. Bu boshimni ham qilmadingiz, nechuk tushim kirmaysiz ota. Holing ne deb so'ramaysiz ota. Nechuk tushga kirmaysiz ota. Holing ne deb so'ramaysiz ota. Yoshligimda kirmadim gapga, qo'ymadimu men sizni ko'p gapga. Maktab kirsam oberdingiz papka, nechuk tushga kirmaysiz ota. Holing ne deb so'ramaysiz ota. Nechuk tushga kirmaysiz ota. Holing ne deb so'ramaysiz ota. O'zingiz yemay yedirdingiz-ku, o'zingiz kiymay kiydirdingiz-ku. Men munosib o'g'il bo'ldimmi ya, nechuk tushim kirmaysiz ota. Holing ne deb so'ramaysiz ota, holing ne deb so'ramaysiz ota, nechuk tushimni kirmaysiz ota. Nurga to'lsin endi go'ringiz, sizni so'rar nabira o'g'lingiz. Endi joyingiz jannatda bo'lsin, nechuk tushga kirmaysiz ota, holing ne deb so'ramaysiz ota. Nasihatingiz quloqqa olmay yurdim rosa aytganingiz qilmay, nasihatingiz quloqqa olmay yurdim rosa aytganingiz qilmay. Ranjitibman men bilib bilmay, endi tushim kirmaysiz ota, holing ne deb so'ramaysiz ota. Men tushimga kirmaysiz ota, holing ne deb so'ramaysiz ota. Yo'qligingizda qadringizga yetdim, og'ir damda men tashlab ketdim. Yo'qligingizda qadringizga yetdim, og'ir damda tashladim ketdim. O'g'illigim butkul unutdim, nechuk tushim kirmaysiz ota, holing ne deb so'ramaysiz ota, nechuk tushga kirmaysiz ota, holing ne deb so'ramaysiz ota. E'tiboringlar uchun rahmat. Bu she'rimni 2025-yil 6-oy 2-chislada yozdim. Endi sizlar bilan xayrlashaman. Sog' va salomat bo'linglar. Yana qayta video profillarim orqali ko'rishguncha xayr deb qolaman. Salomat bo'linglar. Xonadoningizda fayz baraka aramasin. Sizlarni sog' va salomatlik tark etmasin. Meni qo'llab-quvvatlab, lak bosib, podpiska tashlaganlar qo'llari iloyim dard ko'rmasin. Nimaki orzu murodlari bo'lsa, orzu murodlariga yetsin. Bu yurtimizda ilohim yaxshi insonlar, yaxshi kunlar, Allohim hammamizni suyib, siylab boqsin. Hamisha sog' salomat bo'linglar. Yana video efirlarim orqali, video profillarim orqali ko'rishguncha xayr deb qolaman. Sog' salomat bo'linglar, omon bo'linglar aziz.